Qara. G'arav do'sti. Şu bachara o'ynaydi, sen ham o'ynaysan. Mana shu bachara. Forma kiyibdi, ko'rdingmi? Sen bo'lki mana buning shunga o'xshaydi. Bu ham. Gördüm, gördüm. Hatta kola olmuşsunuz. Onu görmediniz mi? Ya. Zırhını da bitta yangarlardan vurdu, bitta yangarlardan vurdu. Ha. Faqat shaqa urar ekan. Jim. Dada. Şurada çay içmedi mi? Çarşıda. Men qonunga siz bilan ketdim. Ha, bir o'zing ketsan. Siz bilan ketdim. Ha, bo'ldi-da. Tayla, döktü tayla. Öy, berkin. Qattiq tepma, do'p yoriladi. Tepaman. Olya. Yana tushgan joyi. Kim? Tegma o'yin bo'libdi. Kim? To'g'ri bu. Golni qanday tepdim? Zo'r tepdi. Chidashga vaqtiga shunday tepayan. Qo'lim bilan urmayan. Buni taqi dadam. Oh! Oh. Oh! Ochildi. Oz tepma, tepma. Asta yana odamga tayla. Qo'ling bilan tayla. Qanday bo'ldi dadam? Zo'r bo'ldi. Dadam uni qarang. Ey dadam. Dadam uni qarang. Qarang. Tutmoqman. Dada, uni qarang. Uni o'qimang. Chimchon uni o'qilay. Qara. Urishini qara qanday qiladi. Qara. Qara. Eng tepaga uchib ketgan. Yo'qdi. Nurgun olsam? Mana bachani kelsa, mana deb ketdi, mana uni. Oh. Hamma mana dagaydi-da. Mayli, to'xta baqib, odamlar futbol tomosha qiladi. Bu bale. Mana uni dada. Uni qilib o'tirdi. Sentrda urayotgan bo'lib qoldi. Hamma tashi bo'lmaymiz. Ay, qo'y. Yegasiga. Zo'r o'yin bo'ldi. Xohlagan men urishni.